Mana bu xayrasiga o'yin, bu qanaqadir g'alati pishdi. Lekin menga yoqdi lekin. Bola boyatdan beri urayotibman. Shuni o'tkazaylik. Endi nima bo'lyapti? Nima bo'lib ketdi? Oh, here's the nightclub. Voy. I am, of course. Covered in flies probably shouldn't send someone that is covered in flies like this. But you know what? I'm a nice guy, right? I'm a nice bouncer. I'll sort you right out. Okay, great. Ey. Hozir men bitta bolani qiynab o'tiraman aytaman. Mavta. Ye. Qiynalib ketdi bechora. Bo'pti aka. Ma aka, ma. Bunaqa qilma menga basharangni. Yoyaman hozir basharangni, o'tirasan yig'lab. Lulu. Og'zingni shaptoldi hammamiz. Og'zingga shaptolini tiqib qo'yaman, ket. Og'zingga shaptolini tiqib qo'yaman, sur bu yerdan. Aka, kiyiming muncha qimmat. Hop. Aka, olasizmi? $110 olib kel. $100. Hop, basharangga oyog'im kiyiming muncha arzon. Aka, olasizmi $110? Yo'q, oyoq kiyimingni olib kel manaqa. Yo'q, Qachi. Reklamangni ham o'zim aka manaqa. Aka, basharangga oyog'im agar olmasangiz. Ey, olib kel manaqa. Sen nima qilasan kirgandan keyin ko'ting. Qani buni $0 olar ekan. Olib kelma. Buni olib kelmasang basharangga tepib o'ldirib qo'yaman aka. O, uzukchalari bor ekan. Nima arzon? Nima arzon o'ziga olasan, eshak. Arzon o'ziga oladi. Ma aka, ma. Mana og'izga tiqishga tayyor. Mana sizlarga ham shunaqa o'yinchoq kerak bo'layotgan bo'lsa, mana nomi qaranglar. I am security. Security. Kirschasida. Men mazax qilib o'ynayapman. Bu kompyuterga ham to'g'ri keladi, telefonga ham to'g'ri keladi. Men hozir buni telefon versiyasini o'ynayapman. O, aka, men sizga urush qanaqaligini ko'rsatib qo'yaman. Tiqing og'zingizga anavini. Aka, men tiqib qo'yaman-da, mendan tabarruk yo'q aka. Sichqon tiqayotgan. Mendan tabarruk yo'q aka. Hozir tiqib qo'yaman aka. Muammo emas, bunday keladi. Siz ham kelasiz. Og'zingizni aka, mana siz boqrayib kelasiz, og'zingizni qo'yaman aka. Siz shunga yig'laysizmi og'zingizga? Hoppala. Hoppalaga endi bir cho'milib turib qo'yasiz-da. Ko'zingizga ot debsin. Balki men sizni soqolingizni olib qo'yay. Miqlamang aka. Buncha biqillaysiz. Aka, bir-biringizga tepib ey. Ey, nima qilyapsan bu yerda? Nima qilyapsan bu yerda ukam? Nima qilyapsan bu yerda? Ye? Baq aka, sen uka. Uka, nima qilyapsan bu yerda? Uka, i. Kallangga zibros berdim uka. Ma uka. To'xta, hali sen ham yeysan. Asta aka ukam. Tez-tezga patchoq. Yo, Baxki, hozir sen ham yeysan, o. Basharangga seni. Hozir sen ham yeysan, ey. Uxlama. Mayli, shuni og'ziga mana tiqsak bo'larmikan, og'ziga tiqsak. Bu bola nima qilyapti bu? Buni og'ziga любой narsani tiqsa bo'lar ekan. Demak, og'ziga sizlar bilgan narsani tiqamiz. Nimani tiqamiz og'ziga? Og'ziga tiqayotgan hech nima yo'qmi? Nimadir. Hozir aytaman, bitta seni og'zingga sotib olay. Arzondan 250 ta arzon yo'qmi? Ya, bu og'ziga tiqib bo'lmaydi buni. Mana-chi. Yo'q, bo'lmaydi. Sen og'zingga tiqayotgan bo'lishi kerak-da, bu og'zingga tiqilayotgan bo'lishi kerak. Yo'q, mana. Mana seni og'zingga tiqiladi ukam. Qara, og'zingni och. Og'zingni och. Og'zingni och. Evel. Ne bo'l, $510 ga olib, dollarlar sotdim. Seni deb pachoq. Shuning uchun ham og'zingga ikkalasini ham tiqaman. Og'zingga 3ta tiqmoqchi edim-u. U uchinchisini olib hali. Lekin ozginasi ma'lum uchinchisini. Va? Va ukam, ber. Boq. Va ukam. Malades ukam. Bos. Ye ukam, ye. Ozgina kaltakdan ham yeb tur uka. Qani, sen suyagingni eshitmay yo'qmi? Bitta mashina o'tyapti chota. Akasi suyagingizda bor-ku. Geniy bosh bor ekan. Qara, sumbulchani joyi qanday turar ekan? Akasiz kallangizga bor-ku. Oyog'im tepaman. Ishonmasangiz. Uchib ketdi bechora. Mayli. Qo'yaylik. Uka, turay. Yosh bolamisan, basharing. Kallangni bunaqa qilma menga. Boq tashlayman, o'tirasan yig'lab. Potoq. Öyle bola bo'lmay. Potoq. Potoq bom. Potoq. Hech o't berdim kallangga. Ukam qara. Hayotda endi shunaqa narsalar ham bo'ladi ukam. Ma ukam. 2000 plyus zarbasidan yeding. Ukam. Qara ukam. Voh, ana. Voh. Ukam, kel, mashina tushiray. Bitta basharangga urib yuboray bo'ldi ukam. Kel. Voh, malades ukam. Seni ham uraman, sen kutib tur. Basharangga dushi uryapman-da lekin. Bam ukam, ko'ryapsan? O'ynashmagan arbob bilan, arbob kelar shapaloq bilan. Padoq, ey, chichi. Og'zingga tiqib qo'ysa bo'larmikan? Trevli. Alishmacha qo'yib yuboraylik, qo'yib yubormaymiz buni, eshakmi? Mahsur aka, tiq og'zingga. Bir ketaver. Senga javobiga. Senga javob bor uka. Tur hozir yeysan yana. Malades aka, uygacha so'rib beraman shu o'zingdagini. Opa, endi siz bilan gaplashmasak, baqa bering kiyimni. Sizni g'idi-bidilaringiz menga o'tmaydi endi. Siz ko'p gapirmasdan soling mana uni og'zingizga. Og'zingizga qaysi allab bolalarni solgansiz, olib keling mana yoqqa. Sizni og'zingizga faqat shu to'g'ri keladi aka. Og'zingizga faqat shu to'g'ri keladi. Olib keyin manaqa tapichkani sizga olib berdi. Tapichkani o'zi. Keyin biqillamoz tepa mana evile evile evile. Qani ichganmisiz opa deydi. Qani baqa kelingchi. Voh bile. Xotinni ichganini qaranglar. Voh bile. Ko'rib hayron qolardilaring hayotda. Bu odam emas. Bu odam qanday turib turibdi? Baxtli ekan. Sen qiz bola bo'lib shuncha o'ylayapsan, mana yemakir baxtga. Baxtga o'lik, basharangga tepib o'ldirib qo'yaman. Le, qiz bola bo'lib turib og'zingdagini ol. Ukam missiya og'ziga solyapti. Tabarrukmi? Mana bu qo'tog'ini yeyolasa endi. Ha, mana bering. Yo billa. Sizdek tabarruk opa, давай bosing. Bosing opa. Qarama menga. Xo'p. Bu yoqqa basharangni olib tur. Le. Jag'ing ko'tarmay, ukam. Jag'ingga otib o'ldirib qo'yadi hozir. Baxtga akam ochirib bor. Akam sizni chaqirdi, shu ochirib bor lekin. Qani oynanay. Belingizdan oynanay. Eshimingizga eshak debsin. Mana aka. Mana le. Olib mana kirt-kirtgani kim berdi senga o'shanga la'nat. Pachoq. Senga yo'q. Bu ham hayb senga. Mana ushlab onani. Ko'tingga putingga tiqibdir. Mana onani ham ko'tingga tiq. Berib bu qurolmi? Le odam bo'lmaysan sen. Kompyuter versiyasi bundan ham zo'r. Ey ukam, sen g'irt talbayapsan, men javob. Ma ukam. Seni qorayib ketgansan-ku. Seni kir bezib ketgan. Sen cho'miltiramiz aka. Sen og'zingga ana solish kerak, to'xta ukam, kechirasan ukam. Kechirasiz opa, mana og'zingizga tiqmabmiz-ku. Ya avval og'zingizga mov kirib chiqsin. Keyin mana kirib chiqadi og'zingizga. Keyin oxirida kirib chiqadi. Qani opa, bir kuchingizni ko'rsatingchi. Evle. Qiz bola bo'lib ham chakasanmi aroq? Aroq chekmaydi-ku. Bo'pti, men mana shu qizni tugatib videoni o'chiraman. Video zo'r bo'layotgan bo'lsa obuna bo'linglar, like bosinglar. Siring apa. Siring. Bo'pti, xayr, hammaga xayr.